Checheniston prezidenti me'mori o'zbekistonliklar bo'lgan Yevropadagi eng yirik masjid ochilishini tarixiy hodisa deb atagan. Checheniston prezidentining aytishicha, o'shanda undan baxtli odam bo'lmagan. Hatto hozir ham his-hayajondaman deb yozgan Ramzan Qodirov o'zining VKontaktidagi rasmiy akkauntida. Checheniston prezidenti o'zining xuddi shu postida o'zbek palog'iga ham alohida to'xtalib o'tgan. Payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi va sallam nomidagi musulmonlar iftixori masjidining ochilish marosimi uchun xosam pishirilgan palovni shalida minglab kishilar tatib ko'rishga imkonli bo'lishdi deb yozgan. Rossiya tarixidagi eng yirik 3 tonnaga yaqin palovni tayyorlash uchun oshpazlar ataydan O'zbekistondan kelishganini ta'kidlagan. Shunday ajoyib masjidning ochilishi bilan yana bir bor Rossiya va dunyo musulmonlarini tabriklashini bildirgan. Yangi masjidning ichkarisi va tashqarisida bir vaqtning o'zida 100 ming namozxon o'z ibodatini ado eta olishi aytiladi.